Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyev davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'lib turibdi. Tashrif dasturiga muvofiq oliy darajadagi muzokaralar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Unda O'zbekiston Ozarbayjon strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada chuqurlashtirish va kengaytirish masalalari ko'rib chiqiladi. Ayni daqiqalarda Ko'k saroy qarorgohida oliy martabali mehmonni rasmiy kutib olish marosimi boshlanish arafasida. Bu haqda siyosiy sharhlovchimiz Dilrabo Alimova so'z yuritadi. Marhamat Dilrabo, so'z sizga. Rahmat hamkasblar, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Bugun O'zbekiston tashqi siyosatida muhim tarixiy kun desak mubolag'a bo'lmaydi. Mushtarak ildiz va uzoq tarixga asoslangan O'zbekiston Ozarbayjon munosabatlari yangi mazmun bilan boyib, bugun yuqori dinamikada rivojlanmoqda. Ikki davlat rahbarlari o'rtasidagi samimiy do'stlik, ishonch, imzolangan ko'plab hujjatlar realizatsiyasi, manfaatli qo'shma loyihalar va albatta tovar aylanmasidagi ijobiy ko'rsatkichlar fikrimiz tasdig'i. Bilamizki, Ozarbayjon o'zining geografik joylashuvi bilan Yevropa va Osiyoni bog'lovchi muhim ko'prik sanaladi. Sharq va g'arb, shimol va janubdan keladigan transport koridorlari aynan ushbu mamlakat orqali o'tadi. Butun Yevro-Osiyo mintaqasi uchun strategik ahamiyatga molik logistik imkoniyatlar, boy neft zaxirasi, istiqbolli energetika loyihalari aholisi 10 milliondan ziyod Ozarbayjonning bugungi barqaror iqtisodiyotini ta'minlashdagi muhim faktorlardan. Hurmatli teletomoshabinlar, biz jonli efirda davom etamiz va ayni daqiqalarda guvohi bo'layotganingizdek, Ko'k saroy qarorgohida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev taklifiga binoan mamlakatimizga davlat tashrifi bilan kelgan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevni kutib olish marosimiga qizg'in taraddud ko'rilmoqda. Biz esa O'zbekiston-Ozarbayjon munosabatlariga oid faktlarni taqdim etishda davom etamiz. 2023 yilda mamlakat yalpi ichki mahsuloti 72.4 milliard dollarni tashkil etdi. Real o'sish 1.1% atrofida bo'ldi. Jahon bankining 2024-2025 yillar uchun prognozlari ham optimistik bo'lib, 2.5%dan salkam 3%gacha o'sish kutilmoqda. Yalpi ichki mahsulot tarkibida eng katta 40.5%lik ulush sanoat hissasiga to'g'ri kelar ekan. Tashqi savdo aylanmasi o'tgan yili 51.2 milliard dollarga yetdi. Shundan qariyb 34 milliard eksport operatsiyalari hissasiga to'g'ri kelgan. Albatta, bunda neft-gaz mahsulotlari sotuvi salmoqli o'rinni egallaydi. Yana bir qiziq raqamga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu mamlakatning logistik imkoniyatlariga daxldor. 2023 yilda yuk tashuvlari hajmi, e'tibor bering, 18 million tonnadan oshdi. Investitsion jozibadorlik ham yil sayin ortib bormoqda. Mamlakat iqtisodiyotiga jalb etilgan xorijiy kapital hajmi 6.6 milliard dollardan oshgan. Yaqin istiqbol uchun tanlangan ustuvor jihatlari borasida O'zbekiston bilan Ozarbayjonning o'xshash mushtarak jihatlari ko'p. Davlat rahbari Ilhom Aliyev tomonidan tasdiqlangan Ozarbayjon 2030 strategiyasida iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish, davlat xususiy sheriklik loyihalarini kengaytirish, atrof muhit, ekotizimlar muhofazasidan tortib, inson kapitalini rivojlantirish, raqamli texnologiyalar va innovatsiyalarni joriy etish kabi 4 asosiy yo'nalishga urg'u qaratilgan. O'zbekiston bilan 1995 yilda diplomatik aloqalarni yo'lga qo'ygan rasmiy Baku bugun tashqi siyosatdagi ishonchli, yillar davomida sinalgan strategik hamkorlarimizdan deb bemalol ayta olamiz. Munosabatlar albatta oxirgi yillarda yangi bosqichga ko'tarildi. E'tibor bering, prezidentlar so'nggi 2 yilda Toshkent va Bokuga amalga oshirilgan davlat tashriflari va xalqaro sammitlar doirasida 8 marta yuzma-yuz muloqot qilib, erishilgan kelishuvlar ijrosi va yangi manfaatli loyihalarni muhokama qilishdi. Tabiiyki, bunday do'stona rishtalar parlamentlar aro, vazirlik va idoralar kesimidagi aloqalarni ham har qachongidan faollashishiga turtki bermoqda. Savdo iqtisodiy hamkorlik bu strategik sheriklik darajasini belgilaydigan muhim faktorlar bo'yicha o'sish ham e'tiborga molik. 1998 yildan buyon davlatlarimiz o'rtasida erkin savdo rejimi kuchga kirgan. Hozirgacha hukumatlar aro komissiyasining 13 ta yig'ilishi o'tkazildi. O'zaro savdo aylanmasi bu albatta e'tiborga molik jihat. 2017 yilda 32.4 million dollarni tashkil etgan bo'lsa, 2018
2023 yılda tomonlar 231.7 milyon dolar hajimga teng oldi-sotdi operatsiyalarni amalga oshirishdi. Ya'ni o'sish 27% atrofida bo'ldi. O'zbekistondan Ozarbayjonga asosan sanoat tovarlari, oziq-ovqat, mashina, transport jihozlari va xizmatlar eksport qilingan. Yurtimizda Ozar kapitali ishtirokida 240 ta korxona faoliyat yuritayotganini ham ta'kidlash o'rinli. Ular asosan savdo, mashina soslik, metalni qayta ishlash, sug'urtalash, energetika, zargarlik, yengil sanoat va xizmatlar sohasida. O'zbekistonning hamkor davlat hududidagi eng yirik loyihalardan biri bu O'zavto Motors va Samavtoning Gajagabu shahrida Damas, Nexia, Lacetti, Tracker, Malibu kabi avtomobillarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganida. Albatta, bugungi kunda ikki tomon o'rtasida mana shunday loyihalar ko'lami ortib bormoqda. 2003 yilda birgina shu avtomobil sanoatini oladigan bo'lsak, Ozarbayjonda aynan avtomobil sektori uchun muhim bo'lgan mahsulotlar lokalizatsiyasiga ham tamal tosh qo'yildi. Yana bir muhim faktor bu turistik almashinuvlar. Bugun ikki davlat o'rtasida sayyohlarning bordi keldilari ham juda ham faollashgan. Boku shahridan Toshkent, Samarqand, Urganch va Farg'ona shaharlariga to'g'ridan-to'g'ri reyslarning yo'lga qo'yilgani ham qulay imkoniyat yaratmoqda. Bu qolaversa biznes missiyalar faoliyati uchun ham juda ham muhim ahamiyatga ega. Hurmatli teletomoshabinlar, guvohi bo'lib turganingizdek, ayni daqiqalarda Ko'ksaroy qarorgohida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev taklifiga binoan mamlakatimizga davlat tashrifi bilan kelgan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevni rasmiy kutib olish marosimiga qizg'in taraddud ko'rilmoqda. Bir necha daqiqalardan so'ng mana shu tarixiy voqelik boshlanadi. Biz esa davom etamiz. Bugun aynan hududlar aro hamkorlik ham faol rivojlanyapti. Biz yuqorida tilga olganimiz o'sha Boku shahridan hududlarga havo parvozlarining yo'lga qo'yilgani ham albatta mana shu talab va ehtiyojdan kelib chiqib qabul qilingan qarorlar deyishimiz mumkin. Boisi bugun Rishton, Ismoiliy, Samarqand, Ganja, Xiva, Shusha, Buxoro, Lenkaran, Qo'qon, Sheki, 2024 yildan buyon Namangan, Mingichevir, Guliston, Fuzuli, Termiz va Belasuvar shaharlari faol hamkorga aylangan, tegishli memorandumlar ham imzolangan va hududlarimiz o'rtasida albatta bugun turli sohalarga daxldor qo'shma loyihalar, qo'shma dasturlar hayotga tatbiq etilmoqda. Albatta, bu o'z navbatida O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi do'stona munosabatlarni turli sohalardagi taraqqiyotiga muhim zamin yaratmoqda. Mushtarak an'ana, qadriyatlar, san'ati va urf-odatidagi o'xshashlikka ega ikki xalq o'rtasida albatta madaniy gumanitar aloqalar ham yuqori darajada yo'lga qo'yilganini inkor etib bo'lmaydi, chunki bilamizki, ikki mamlakat, ikki xalq deyarli o'xshash mushtarak madaniyatga ega, tilimiz ham o'xshash, dinimiz, e'tiqodimiz ham o'xshash, shu bois ham ularning ayni yo'nalishdagi hamkorligi bugun mutlaqo yangi bosqichda rivojlanmoqda. Ikki davlat hududida o'sha madaniyat kunlari, teatr gastrollari, konsertlar, adabiy kechalardan tortib, ilm-fan, ta'lim, tibbiyotga doir qo'shma dasturlar, loyihalar soni ham yil sayin ko'payib bormoqda. Ozarbayjon bilan yana nafaqat ikki tomonlama, balki ko'p tomonlama hamkorlik ham bugun rivojlangan, ya'ni o'sha xalqaro tashkilotlar doirasida, Birlashgan Millatlar tashkiloti, Turkiy davlatlar tashkiloti qolaversa, Shanghay hamkorlik doirasidagi yakdillik, qo'llab-quvvatlov, hamkorlik ko'lami ham kengayib borayotgani diqqatga sazovor. O'zbekiston prezidentining sayyoh harakatlari bilan bugun do'stona muhit hukmron bo'lgan Markaziy Osiyo bilan hamkorlik rasmiy Boku uchun tashqi siyosatdagi eng ustuvor yo'nalishlardan biriga aylangani ham diqqatga sazovor. Raqamlarga agar nazar soladigan bo'lsak, 5 ta mamlakat bilan Ozarbayjonning tovar aylanmasi 1.3 milliard dollarni tashkil etdi. Ozarbayjon tomoni mamlakatimizdagi islohotlarni qo'llab-quvvatlagan holda yirik mega loyihalarda bevosita ishtirok etish tarafdori, albatta manfaatdor mana shunday qo'shma loyihalarning ishtirokchisi bo'lishdan, xususan Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li loyihasini Kaspiy dengizigacha uzaytirish orqali Transkaspiy yo'lagining salohiyatini oshirishdan albatta Ozarbayjon tomoni ham birdek manfaatdor. Bunday istiqbolli takliflar
konkret loyihalar tomonlarda bisyor deyishimiz mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz jonli efirda davom etamiz va ayni daqiqalarda Ko'ksaroy qarorgohida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev taklifiga binoan mamlakatimizga davlat tashrifi bilan kelgan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev marosimi. Oh,
Azərbaycan Respublikası Prezidenti İlhom Haydarovlu Aliyev. Faxri qonaqlar, sizi Özbekistan Respublikasına gelişiniz münasebeti bilen toplandı. Faxri qonaq başlığı Podpolkovnik Hanikov. Hurmatli tomoshabinlar, siz jonli efirda mamlakatimizga davlat tashrifi bilan kelgan Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevni rasmiy kutib olish marosimini tomosha qilyapsiz. Davlat rahbarlari faxriy qorovul oldidan o'tdilar va ayni daqiqalarda O'zbekiston mas'ullari turli vazirlik va idoralarga mas'ul rahbarlar bilan oliy martabali mehmon tanishtirilmoqda. Ta'kidlash o'rinliki, Ilhom Aliyev ham O'zbekistonga katta maqsadlar bilan va albatta o'zining kattagina jamoasi bilan tashrif buyurgan, chunki bugungi tashrif davomida bo'lib o'tadigan muzokaralar, uchrashuvlar davomida albatta ikki tomonlama hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan ko'plab kelishuvlar imzolanishi kutilmoqda. Ozarbayjon prezidentiga albatta mamlakat tashqi ishlar vaziri Jeyxun Bayramov hamrohlik qilmoqda. Qolaversa iqtisodiyot vaziri Mikhail Jabarovni biz ko'ryapmiz tasvirlarda. Bundan tashqari raqamli taraqqiyot va transport vaziri Rashad Nabiyev ham O'zbekistonga kelgan. Tabiiyki, ushbu sohada ham ikki mamlakat o'rtasida yangi loyihalarni hayotga tatbiq etish rejalari bisyor. Bundan tashqari eng istiqbolli yo'nalishlardan biri deyishimiz mumkin, bu energetika sohasida ham albatta vazirlarimiz muloqot qilib, o'zlari uchun yangi yo'nalishlarni, yangi istiqbolli loyihalarni belgilab oladilar. Bundan tashqari Ozarbayjon prezidentiga, ya'ni o'sha delegatsiya safida juda ko'plab tadbirkorlar, Ozarbayjonning yirik kompaniyalari, korporatsiyalari rahbarlari ham O'zbekistonga tashrif buyurgan. O'zbekiston Ozarbayjon o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlikni yangi bosqichga ko'tarishda bugungi muzokaralar ta'bir joiz bo'lsa mana shu tashrif tarixiy ahamiyat kasb etishi kutilmoqda va albatta biz kun davomida mana shu jarayonlarni kuzatib boramiz. Toshkent shahrida O'zbekiston va Ozarbayjon yetakchilari raisligida oliy darajadagi muzokaralar va davlatlararo oliy kengashning birinchi majlisi o'tkazilishi ham rejalashtirilgan.